Assalomu alaykum qadrdonlar, Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari. Dostlar, hozir qaranglar, mana shu darvoza menga juda ham yoqib qoldi. Juda ham chiroyli ishlangan jimjimador, skromniy, nejnost bor bunda. Shuning uchun shu haqida video rolik degan tip qoldi. Hozir mana tomosha qilamiz ikkita zo'r darvozani, undan tashqari qaranglar. Mana bu yerda, mana bu darvozani tomosha qiling, zo'rligini. Kattagina. Yaltıraydıgan mana tilla ko'rinishdagi tunka fonlari bor. Hozir qisqasi mana shu darvozani narxi qanaqa, qanaqa material ketgan, listi qanaqa, nech pul. Hozir shular haqida to'la-to'kis informatsiya beramiz. Ya'ni tanishtiramiz shu 3 ta darvoza bilan. Demak, videorolikni o'tkazmasdan oxirgacha tomosha qiling. Undan avval men adresni tanishtiraman. Adres Namangan viloyati, Uch tumani, Jidakapa qishlog'i. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qanunda boshladik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Abduvohid. Alaykum assalom. Rustam aka, yaxshi keldingizmi? Ko'rdingizmi? Sizlaringiz yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr aka. Sizni darvozangiz o'ta chiroylida, qarang mana. Ha, xudo xolasa mana qo'ldan kelgancha. Mana. Qarang, bo'lmasam bu oltin darvozalarni tanishtirasizmi? Qanaqa darvoza? Aka, xudo xolasa mana bahor oyining birinchi kuniga yangilik darvoza tayyorladik. Ha. Qo'ldan kelgancha ancha chiroyli chiqdi aka. Bu hozir aslanni yangilik kiritganmiz, ya'ni alyumin gulimiz bor aka. Betiga o'zi lazer bosiladi bunga. Birinchi shunisidan ketkim keldi. Yaxshi alyumindan topib bosdik buni. Demak, mana shu narsalar hammasi alyumindan, ha? Alyuminda aka, ha. Mana bular. Ha, alyumin sababi bardoshi yaxshi, zang chiqarmaydi, kraskani yaxshi tushadi aka. Egalari shuni tavsiya qilishgandi. Hop, birinchi o'rinda bu katta mana chiroyli chiqqan darvozam shu razmeridan boshlasak aka. Ha, darvozaning o'zi 3.40 razmeri. 3.40. Yana 3.40. Aha. Yana 3.40. Balandligi 3.30 ga to'g'ri kelgan darvozaning o'zi. 3.30. Aha. Ana shundoq. Endi mana nalichkasi qo'shilgan bunga 35 sentdan. Uyda o'sha tumbalari bor edi egalarini. Shuni o'rab ketish maqsadida maslahatlashib shundoq qildik. Chiroyli chiqdi, xudo xolasi. 35 sent va bu tarafi ham 30 sent adnalichkasi bor aka. Razmerlari shunisi bilan hisob kitob qilganmiz. Shunda bizga 4 o'nga balandligi 4 metrga to'g'ri kelgan. Jami qancha bo'ladi? Jami hozir 1 million 400 mingdan chiqdi buni kvadrat metri. Shuni 23 millionga yetib boryapti egalariga. Mana shu darvoza. Mana shu darvoza 23 million. Albatta. Aha. Endi qarang. Mana shu darvozani jami kvadrati qancha? Xo'p, jami kvadrati 16 kvadratga hisob kitob qilganmiz aka. 16 kvadratda. Endi buni hozir yaxshilab o'rganamiz. Buni listini qalinligi necha? Xo'p, listimiz aka o'sha birinchi qavatimiz, o'sha 1.8. 1.8. Aha, 1.8 ga bo'lgan. Profillar 6 ga 4, 1.7 sent ishlagan. Asosiy kuch tushadigan joyda 8 ga 4 profilda aylantirganmiz. Darvozaning korobkasi. U ham stenkasi 1.7. 2 ga 2 1.5 profilga bosganmiz. И бу ялтыроқ нарсамиз ҳам ҳар хил бор ака, тунка фон, алка фон. Йўқ, бу нежевинкаси. Худо ҳоласа. Нежевинками? Да, нежевинка яхши хизмат қилади ака. Чунки шуни тавсия қилдик, шундан қўйганмиз ака. Абдувоҳид, бу 2 қаватлими бу? Йўқ, бу 1 қаватли ака. А, сабаби мана алюмин гул ўзи жуда куйилган, куйма оғир гул бўлади-да бу ака. Ости килаганда ҳам кўрдингиз, жуда одам нима қилди? Ўзи бунга 1 қаватли ҳам жуда оғир бўлади. Mana bu alyumin guli bilan ikki qavat ekan. Ha, alyumin guli shu ikkinchi qavat desak ham bo'laveradi akajon. Ana shundoq. Nalichkalari ham shu 1.8 listda aylantirilgan. Girtlari mana shu holatda. Mana azizlar, tomosha qilinglar. Ana shundoq. Orqasini. Do'stim, buni 1 kvadratda qancha dedingiz? Kvadrat metri 1 million 400 mingdan to'g'ri keldi, aka. 1 million 400 ming so'mdan. Qarang, mana shu yerda bitta savol beraman. Nima uchun shunaqa narx belgilaysizlar? Xo'p, bu narxni biz avvalo birinchi o'rindagi o'sha ishlatgan materialimizga qarab, buni kraskasi bor, 2 xil, 3 xil variantda chiqadi. Grunt topkasi aka, i bitkizgandan keyin yasab, misol bu Andijonga bo'lsa, o'tgan safargi videolarimizda ko'proq vohaga chiqargandikda. Andijonga ham, vohaga ham bir xil narxda bu hozir. Bizga endi o'ziga yarasha o'rkira xizmati ham bo'ladi aka. Ular egasidan so'ramaysizda, iloji yo'q, rasxodni ichiga qo'shamiz. Albatta, shuni hisobiga detallarni qalin yupqaligiga qarab narxi chiqib ketaveradi. Hozir ko'rsatib o'tamiz video davomida. Yana shunga o'xshash ikkita darvozamiz bor aka, yangi tayyorlagan. Ularni sal qulayroq variantda ham qilganmiz, ko'rinishi bir xil chiqaveradi. Prosta mana 1.7 profilimiz shu narxni qimmatlashtirib yuboradi aka. I taglari shvellar, 12 lik uloqsiz. Kesaklari ham 8 ga 8, 2 lik stenkada bo'lgan.
Şu mahsulotga qarab narx belgilaveramiz aka, xudo xolisa. Demak, men tushunishim bo'yicha darvozani materiali, listi, profili narxiga qarab, birinchi o'rinda ana shunga qarab. Ustalarga haq to'laysizlar. Albatta. Bo'yoqchi shpakulyovka qiladi, undan tashqari dastavga qilib yetkazasizlar. Yetkazib berish. Samarqand, Andijon. Hammasi o'zimiz bo'ynimizda. Ustanovka yana. Shundoq aka. Shunga qarab narx belgilaysizlar. Endi azizlar, mana bu darvoza agar sizlarga yoqqan bo'lsa, agar razmeri sizga mos kelmasa, yasab berasizlarmi? Ha, razmerini katta kichigini qizig'i yo'q akajon. Inalchkasida ham borib, joyda o'lchab, joyga tushadigan qilib, chiroyli qilib yasab beraveramiz. Dastavka sizlarda ham tekin. Dastavkasi albatta. Hozir mana bu Andijonga desak, misol uchun, hozir Buxorodan telefon qilsa ham, xuddi shu narxda, ya'ni 1 million 400 mingni respublikamizning hamma viloyatiga yetkazib olib beramiz aka. Misol borib turib bizga yo'rkira qo'shib bering deyish yo'q. Shu narx ichida. Ustanovkasi ham o'rnatib berish. Ustanovkasi ham albatta. Aha. Hozir bunga kalitkasi o'yinda o'rtada qilganmiz. Zamokni olib borib o'rnatganda qo'yamiz albatta. Zamok ham berasizlarmi? Ha, zamokni ham hammasini qo'yib chiroyli qilib beramiz aka. Lekin azizlar kommentariyada yozinglar, haqiqatdan darvoza chiroyli va juda ham chiroyli ishlangan. Qaranglar. Undan tashqari qo'shni respublikaga ham jo'natasizlar? Ha, qo'shni respublikaga o'sha ham nostandart tusha chegaragacha yetkazib beramiz aka. Undan uyog'iga, ha, ana shundoq. Undan uyog'iga o'rnatishini hammasini telefon orqali o'zimiz tushuntirib, qo'ldan kelgancha yetkazib beramiz. Do'stlar, qaranglar, bu darvozani tomosha qildingiz. Hozir mana shu yerda yana boshqacha darvoza bor, shuni ham ko'ramiz hozir. Bo'ldi aka, navbatdagi darvozamiz. Yaxshilab tanishtiravering, bularni list qanaqa bo'ladi. A, Rustamjon aka, mana bu ham ko'rinishi xuddi shunga o'xshaydi. Uzoqdan ko'rsangiz bir xil-ku. Ikkalasi bir xil ekan deyish mumkin-da. Hozir buni birinchi o'rin o'sha razmeri balandligi 3.30. Balandligi 3.30. Endi 3.70 joyga to'g'ri kelgan. Shunda buni hozir kvadrat metri 1 million 250 mingdanga tushdi bu aka. 1 million 250 ming, ha. Endi nimaga bu sal orzonligiga qarab turib materiali 1.8 orqasi 1.8 list qalinligi 1.8. Endi mana lazerli gulimiz 1.5 to'yilgan aka, 1.5 da. Inejivinka bu ham xuddi shundoq. Profillar 1.5 stenkada bo'lgan aka. 6ga to'rlari 1.5 da. Kesakisi o'sha doimgidek 8ga 8 ikkilik. Tagi o'sha texnika kirganda ziyon yetmaslik uchun shveller. Hammasiga shveller qilamiz tagiga. Bir qavatli, ikkinchi qavati shu lazerli. Qo'l mehnati bu. Qo'l mehnati aka, albatta. Bu hozir alyuminiy emas, bu lazerli listimiz. Mana bu. Ha, bu lazerli listi. Butun list akajon. Anaqa kraskasi ko'chib boshqa narsa bo'lmaydi, haqiqatan list mana. Oddiy gul emas, ana shunday. Qaytgancha kraskasi haqida ham gaplashamiz unda. Bu qanaqa kraska sepasizlar? Aka, hozir biz temirga shu darvozaga eng bizga kachitiva xizmat qilayotgan kraskamiz Devo kraska deymiz. Devo kraska. O'sha orqasidan o'sha grunt topkalari birinchi qavati uji kim rangini sapamiz. Hozir bu o'sha mokri rangimizda bo'lgan. Ko'pchilik hozir so'rayotgan rang shu. Odamni ham ko'zini zeriktirmaydi. Xizmatni ham yaxshi qilyapti. Xudo xolasa bu kraskaga garantiya beramiz aka. Demak, kraskasiga garantiya berasizlar. Aha. Agar sir bo'lmasa qancha garantiya? Eng kam 5 yillik garantiya beramiz aka. Hozir aka 10 yilga bir umr sherik, yolg'on gapni keragi yo'q. Kraska qachondir holati o'zgarlaydi. Shu 5 yil ichida uni biz garantiya beramiz aka. Endi darvoza ichkarida bo'lsa, ya'ni to'silgan bo'lsa demoqchi. Ha, birinchi o'rinda o'sha xonadonga ham qarab, tevasi yopiq bo'lsa, xizmat cho'zilaveradi. Atay quyoshga qarab turgan joy bo'lsa, 5 yil xudo xolasa bejalat aka. Kraskasiga garantiya. Tushunarli. Buni 1 metr kvadratda 1 million 200 ming. 1 million 250 mingdan to'g'ri keldi. Hamma joyiga qulfi ham bor, ya'ni zamok ham bor. Qanaqa zamok urasizlar bularga? Zamok zubl zamok akajon. Video davomida ko'rsatib o'tamiz. Shu zubl zamok hammasi. Demak, zamoklarni o'rnatib berasizlar. Qarang, usta shtampovka, mana bu pechat darvozalar bor, arzonroq darvozalar. Mana bu qo'l mehnati. Lekin arzon darvozalar, pechat darvozalar ko'rinmaydi. Xo'p, aka, Rustamjon aka, pechat darvozalar ham yasaymiz, zakazga qarab. Hozir asosiysi shu qo'l mehnatiga talab ko'payib ketgan aka. Sabab odamlar ham tushunib yetdi-da aka. Pul topgan odam rasxod qilishni ham bilyapti, qo'pol qilib aytganda. O'sha 1.8 materialdan qilinyapti. Kraskasi hamma yo'q, shumi bo'lmaydi. Puliga yarasha bo'lyapti shu. Atak pechat darvoza shtambovkalar ham qilyapmiz. Yasab tez bitadi u. Sraz olib borib o'rnatib beramiz uy egalariga. Qo'l mehnati sal vaqt tushaydi, mana chiroyli qilib terib birga bo'lishamiz aka. Pechat darvozalar ham yasaladi hammasi.
Demek yana bir savol, agar sizge peçat darvozalardan resmini taşlasa, nechkangizga ekrandagi nomer saqlanib qilib yasab berishdan hammasini, masalan, har xilini peçat darvoza, ha, turidan aka, o'zimizda nimasi bor, yetarliliklari, o'zlari tasassa ham, atay maslahat so'rasa ham o'zimiz ham jo'natamiz aka, maslahatlashib aytgan peçat darvozalarni yasab beramiz aka. Mana shu yerda yana savol beraman, qo'l mehnati darvozasi sizga bugun zakat tushdi. Bugun 1-mart azizlar. Xo'p. Deylik, 1-mart kuni zakat tushsa qancha deb qo'l mehnatini yetkazib berasizlar? Hozir aka mana shu darvozamiz 20 kunda o'rnaydi egalariga. 20 kunda topshiramiz. Demak, 20 kunda bitadi qo'l. 20 kunda bitadi aka, egalariga topshiramiz. Pechatchi, shtampovka. Pechat 1 hafta vaqt yetadi aka. Vohadan bo'lsa o'sha 10 kun, sababi 3-ta 4-ta to'plab olib chiqamiz deysiz-ku aka. Shuni hisob bilan 1-2 kun cho'zilib qolishi mumkin. Pechat darvozalar 10 kundan o'tmaydi muddati. Buni xudo xolasi 20 kunda topshiramiz qo'l mehnatini. Demak, uzoq vaqtga qolib ketmaydi. Yo'q, xudo xolasi hozir ustalar ham yetarli aka, faqat shu chiroyli qilib tezroq bitkish ishlayamiz hammamiz. 20 kunda yetkazib beramiz aka. Do'stlar, bu haqida ma'lumotga ega bo'ldingiz. Agar meni yodimdan chiqib ketgan savol bo'lsa, chiqib qolgan bo'lsa, o'zingiz yana berishingiz mumkin. Mana bu darvozani ko'rdik. Endi hozir mana bu darvoza bizni kutyapti. Qarang, chiroyli darvoza. Abduvohid, qanaqa darvoza bu? Aka, bu mana shu universal darvoza bo'lsa kerak. Ha, bu shu universal desak ham bo'ladi. O'sha narxi ham, materiali ham shu o'ziga yarashgan, xudo xolasa. Universal deb nom qo'yganmisiz bunga? Ha, universal deb nom qo'ydik aka bunga, xudo xolasa. Universal mavzu kanalidan universal darvoza deb zakaz berishsa, xudo xolasa kelishtirib beramiz aka. Aha. Tanishtiring universal bo'lmasa. Xo'p, aka, birinchi o'sha listdan ketsak buni. Ponni listimiz 1.8 da bo'lgan birinchi qavati. 1.8 list bosganmiz. Bu ikki qavatli, ya'ni shunkali. Uji bu 3-chi qavati mana guli. Bu ham to'rlik listda bo'lgan aka. Buni 1.5 listdan qilinganini ko'rsatdik avvalgi darvozamiz. Bu to'rlik listi. Ya'ni 4 qalinlikdagi listdan lazerda o'yib bosganmiz gul qilib aka. Bu 1.8 ning orqasini hozir ko'rsatib o'tamiz. Orqasida yana 2-chi qavati ham 1.8. Ha, 1-chi marta qo'l urildi bu darvozaga desa ham bo'ladi. Sababi 2 qavatli, 3 qavatli darvozalar juda ko'p yasaymiz, lekin 2-chi qavati doim 1.3, eng qalini 1.5 bo'lganda aka. Sabab og'ir bo'lib ketadi, o'zi qalinligi ham yetadi-yu. Lekin uyda egalari yo'lda bo'ydaydi uylari, usta menga shum kirmasin, tashqaridan ovoz kirmasin deyishdi. 1.8 da 2 qavat qildik zakazga aka. Mana lazer gullari ham to'rlik listda o'ydirib bosganmiz, ya'ni qaytadan aytamiz, to'rlik listda. O'sha nejvinkalari shu holatda chiroyli qilib bosilgan. Nejvinka bu. Albatta, nejvinka. Yo'q, bu xotirjam suvda nimasini qilib, chizilib ketmaydi, zanglamaydi aka, xizmat qiladi. Demak, darvoza 3 qavatli aka? Ha, bu 3 qavatli akajon, albatta 3 qavatli. Ha, kesaklari o'sha asosiy kuch tushadigan joyi har doimgidek 8 ga 4 bo'lgan. 1.7 stenkasi, qorasi yaxshi aka. O'shandan ishlatganmiz. Profillar ham 2 ga 2, 1.5 ga bosilgan hammasi. Korobkasiga kelsak, shvellar bo'lgan, 10 turli shvellar qildik. Bezuloq, rossiyska akajon. Mana sizlar ana shundoq. Ha, orqasini ko'ringlar, mana orqasini. Bu o'sha 2-chi qavat deganimiz mana aka. Orqasi 8, bu ham 1.8. Bu darvozada ovoz yo'q aka. Ovoz yo'q haqiqatan. Ali, sentr zamoy qo'yilgan. Ana shundoq ovoz yo'q aka. Sentr zamoy qo'yganmiz. Behijolat darvozaga. Shanirlari ham mana aka. Pachimlikli. O'zi asli ikkita qo'ysak ham bo'ladi, lekin shu og'irligini hisobga olib, ertaga tap tashlab ochilmay qolmasin deb turib, shu 3-sini ham qo'shdik. Ancha baquvvat bo'ldi darvoza mana. Pachimlikli shanir ishlatiladiki, bu og'ir darvozalarga hammasiga. Yengil ochilib yopiladi-da? Albatta, miyaxki ochilib yopiladi. Darvoza og'ir bo'lsa ham yengil ochiladi. Uyda egalari yosh bolalarni ham qiynab qo'ymaydi ochib. Ochadi. Ana shunda. Yengilgina. Buni ham o'sha profillar haqida gapiring. Xo'p, aka, profilga kelsak, o'sha 8 ga 4 ishlatdik deganimiz 1.7 da. Buni 1.5 ni ham bossak bo'ladi. Misol xizmati yaxshi, lekin shu qora rossiyski ishlatayotganmiz 1.7 stenkada. 1.7 stenkasi. 1.7 stenka, ya'ni admankali qilingan, qo'sh admanka deyiladi aka. Hammasi shu holatda chiqqan admankali. Baquvvat bo'lishini hisobiga. Mana stopimizga ham mana darvozan. Oddiy chashpak emas, 3-ga 2 profil qo'yganmiz. 1.5 stenka. Ko'rinishi ham chiroyli turadi. Qolgan joylar mana 2-ga 2 profilda aylantirilgan pon. Nechiga necha darvoza endi? Buni aka, eni 3.50. 3.50 santimetr, aha.
Balandligi 360 ga to'g'ri kelgan bu aka. 360 ekan. O'shanda nech kvadrat bo'ladi jon? Hozir 12 kvadrat sal oshiqroq bo'ladi aka. 12 kvadrat sal oshiqroq. 1 kvadrat qancha bo'lyapti? 1 kvadrat metri buni o'sha hisob kitob qildik. Ya'ni ikkita darvozani listda ishlayotgani sababiga tushuntirib o'tsak, qo'pol qilib 1.8 shuni hisobiga aka 1 million 800 mingdan to'g'ri keldi bu. U 1 million 800 ming. Mana bundan ko'ra qimmat. Bundan qimmat. Undan ham qimmat da aka. Lekin ko'rinishi bir xil. Prosta hammasi materialda aka, ana shunda. Ko'proq material ketganda. Ko'proq material. Orqa oldi 2 qavat 1.8 listlik uchun aka. O'shanda bu darvoza qancha turadi? Jami mana shunday turishi. Xo'p, 23 millionga shu holat yetib boryapti aka. 23 millionga. Bu hozir Andijonga tayyorlagan darvozamiz. Ha, Andijonga ketadi. Andijon viloyatiga aka. Ha, bu safargi darvozalarimiz Andijonga bo'ldi hammasi. O'sha bitta mahalladan so'rashgan aka. O'sha 3ta og'ayni so'rashgan, bir-birlariga havas qilib, ko'rinishi bir xil bo'lgan. Uyda egalar, sinfdoshlar zakaz qilganda buni 3tasini. Mana shu holatda. Necha vinkali darvoza hammasi. Sizga ham zakaz qilib telefon qilsa, lekin sirasi ko'taring. Bo'ldi aka, xudo xolisa. Chunki ba'zida holatlarda bo'ladi, telefon qilyapmiz, ko'tarishmayapti deb. O'zimga ham yozishadi, o'shanga aytaman. Shu qo'lim, Telegram, boshqa narsalar ham bor, ha? WhatsApp, Telegram, Imo hammasi bor akajon. Telefonlar shu nomer 99514-2222. Doim xudo xolisa yoniq aka. Darvoza oladigan odam ham darvozaga joy tashlab, necha metr tashlaykun deb maslahat qilib so'rasa ham aka, qo'ldan kelgancha maslahatimizni beraveramiz. Tortinmay telefon qilishaveradi. Ayniqsa menga yoqqani, sizga tezroq muddatda bitarkan-a darvozalar. Tezroq yetkazib, ana shundoq o'rnatib berar ekansiz. Menga qishda mana sovuq kunlardan chiqib oldik. Aytib o'tish kerak, bundan oldingi bir oyga deb olganmiz, bir oyda yasalgan hammasi qishdi kunida-da. Endi mana havolar yaxshi aka. Bahorda birinchi kunda turibmiz. Endi 20 kunda egalariga yetkazib topshiraveramiz, xudo xolisa. Cho'zilib ketdi. Svetlar ham o'chmayapti-da hozir, ha? Ha, to'kam yaxshi bo'lib qoldi. Shuni ham hisobga olib turib, muddat aytdik-da hozir. 20 kunda bitkazib beramiz aka. Demak, azizlar, darvozalar hammasi zo'r. Yana qanaqa darvozalar bor? Aka, xudo xolisa, mana bular tayyor holatda, yuklab turib o'rnatgani ketish arafasida. Endi yarim chala darvozalarimiz ham bor. Beskraska holatidagi, sexga o'shalar haqida ma'lumot beramiz. Bu inson darvoza olib sotmaydi, o'zi mana shu yerda sexi bor, ishlab chiqarib, zakaz olib, jo'natib, tadbirkorlik qilyapkan. Shuning uchun hozir mana bu hali bo'yalmagan, bitmagan darvozalarni ko'ramiz, hali xo'p tayyor bo'lmagan. Bu ham mana aka yangilik darvozamiz. Ha, high-tech deb nomlanadi bu darvoza aka. High-tech. Aha. Turetskiy andozada qilingan, hali ustida mana bu nejivinka gullari bor. O'ziga yarashgan. O'ta skromniy chiqqan, 2 qavatli darvoza aka bu ham. O'rnatiladi. Aha. Kraskalari bilan shundoq o'rnatiladi. Buni listining qalinligi nechta? Xo'p, aka, buni listining qalinligi 1.8 oldi tarafi. Orqasi 1.5 bo'lgan mana, tekis holat. Ha, ya'ni orqasi tekis, oldida shu ko'rinish. 2 qavat, o'rtasida steklovati. Mana shundoq. Steklovati qo'yiladi. Albatta, 2 qavatli aka. Shuma izolyatsiya. Shum izolyatsiya. Aha. Profillariga kelsak, buniki 6 ga 4 da bo'lgan aka. Tonna 6 ga 4 profil ishlatganmiz. Qora mana 1.5 dan ishlagan aka profil. 2x2 profilimiz ishlagan 1.3 stenkada. Mana shu holatda yasalgan. Kesaklari ponishvellerda bo'lgan. Mana ushlag'ichlari ham ajoyib ekan-a, qarang. Aha. Ushlag'ichlariga ham 3x2 profildan qo'yib berganmiz. Bu tashqarisi, bu tashqarisi albatta. High-tech deb nomlanishi, high-tech bu o'sha skromniy darvozaga nom chiqqanda o'zi high-tech deb. Hali bu bitsa qanaqa darvoza bo'ladi? Xudo xolisa bo'lishamiz nasib bo'lsa, ancha chiroyli darvoza bo'ladi aka. Mana shuni ko'rsatamiz, xudo xolisa. Xudo xolisa. Endi yondagi darvoza qanaqa darvoza bu? Ey, qarang, mana shu narxini bilib qo'yaluvchi qanchadan bo'libdi shuni? Buni narxi aka, avvalgi bitgan darvozalarimizga qaraganda ko'rinishi ham bir xil chiroyli, o'sha singari 2 qavat 1 million 200 ming so'mdan chiqadi buniki aka. 1 million 200 ming so'mdan. Ha. 2 qavat listdan shumkali 1 million 200 mingdan chiqadi. Ana shunday. Yaxshi. 1 million 200 ming so'm bo'lsa, sizni uyingiz qanchalik bo'lsa, deylik 10 kvadrat bo'lsa, 12 million bo'ladi. 12 million. Demak, mana bu darvozani ko'ramiz unda. Razmeriga qarab yasalaveradi. Hali bu ham bitmagan. Bu ham o'sha odnolichkali chiroyli darvozamiz aka. 2 qavatlik yer yong'oq darvoza deymiz. Yer yong'oq deyilishi shu listi nomi bu yer yong'oq. Yer yong'oq shaklida. Mana shunaqa list bosilsa hammasini yer yong'oq darvoza deb ataymiz, o'zimiz nom qo'yib olganmiz.
Yer yong'oq, universal shunaqa. Ana shundoq. Buni ham o'sha frofullari 1.7 da ishlagan, ponni qalinda bo'lgan. Chetlari mana 10 lik shvellerda bo'lgan aka. Mana shundoq, 10 lik shveller. 45 sentdan nalchiga qo'shganmiz bunga. Listi 1.8, 1.5 ga 1.5 chashpaklarda bosilgan, bu chala holati. I buni orqasi ham tekis holatda bo'lgan, 1.8 list bosganmiz, 2 qavatli, chiroyli. Nalchikan o'zi ponni 2 qavatli. Mana bular ham zo'r kesilarkan-a, mana zo'r kesib chiqdi. Mana shu profilda mana 2x2 turbamiz, 4x4, 4x4, 2x2, 2x2 uje detal juda ko'p ishlagan. Shuni hisobga o'ta baquvvatdan bo'ladi. Ustani mehnati ham ancha cho'ziladi, ya'ni qiyinlashadi aka. Mana shundoq. Zo'ra hali bitmagan, kraskalanmagan darvozani tomosha qilishi ajoyib, qarang. Buni kraska qilishdan oldin buni ketkizlatda buni. Ha, kraska qilishdan oldin buni zangini tozalab aka. Temirni tozalab, yog'ini chiqarib, keyin sapladi. Hozir bu o'zi bir 5-6 kun bo'ldi bitganiga. Hozir bu yerda turishdan sabab uyda egalari o'zlarini ustachilikdan xabarlari bor ekan aka. Aytdilarki, Abduvohid, darvozam bitganda kraskasigacha shoshmang. Ya'ni tashqarida tursa ham ozmoz zanglasin darvoza. Nimaga unaqa deyaptilar desam, keyin o'zim nima qildikda ba maslahat aka tushunar ekanlar-da. Zangini tozalab, man zanglarni ketkazib, grunt to'pkalanib, keyin kraskaga harakat qiling deyishdi. Biz mana bo'lar ekan-ku, mana odamlar ham tushunar ekan dedi-da aka. Hali hamma kraskaga tayyor desa, tezroq olib kelgin unda bitibdi-yu deb so'rashadi-da endi. Qiziqadi odam uyimga yangi darvoza kesin deb. Buni egalari aslincha shoshmang, o'sha zanglatib qiling deyishdi. O'shanga mana bu plus bo'laveradi aka, bu zanglagani yaxshi. Ko'chirib yuborsak, qaytib xudo xolatsa zang chiqarmaydi darvoza. Mana shu holatda. Tushunarli. Buni 1 kvadratda qancha bo'lyapti endi? Ha, hozir buni ustida yulduzcha simali gullarimiz bor. Shunda narxi 1.600.000 chiqyapti kvadrat aka. Hali ancha kamchiligi bor ekan. Ancha kamchiligi bor, detallar. O'rnatilgan narsalar ham bor ekan, hisobiga. Endi qarang, mana bu darvoza qanaqa darvoza? Xo'p, bu ham bir qavatli aka. 2.60 ga balandligi 3 metr bo'lgan. 1.8 lik ishlagan bunga. Ustiga mana o'sha yer yong'oq listimizni cho'zinchoq deymiz, shundan qo'yganmiz mana. 1.2 stenka. Orqasi ponni 1.8 lik. Bitta hozir hamma darvozalarimiz 1.8 lik. Hammasi 1.8, qalin darvoza. Qalin, ha, menga yaxshi ish kerak degan odamlarga aka shuni tavsiya qilayamiz, 1.8. Bir qavat bo'lsa ham 1.8 lik xizmat qiladi aka. Ana shundoq. Shunda qancha bo'ladi buni kvadrati? Hozir buni kvadrat metri ham o'sha 1.200.000 dan to'g'ri kelaveradi shuniki. Demak, bu usta quti ish qilar ekan, ko'proq ishlatish ishlatar ekan mahsulotda. Shuni hisobiga baquvvat darvoza hosil bo'ladi va o'z-o'zidan tan narxi qimmatlashadi. Tevazda o'sha lazer list deganimiz ana shu narsa aka. Mana shu-ya. Ana shu. Bu butun listdan razmerga qirqib turib chiqaramiz. Hech qanaqa tayyor gul emas. Razmerga qarab chiqarib berishadi aka. U ham o'zgacha o'ziga yarashgan. Endi mana bu chala darvozalarimiz, hozir o'sha kraskaga harakat qilayotgan jarayonlarni ham ko'rsatishga harakat qilamiz unda aka, sexga. Ketdik, yo'q, sexga kiramiz, sexga. Endi darvozalarni shpaklovka va bo'yashlarni mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ramiz. Aka, mana birinchi o'rinda bu ham bir chiroyli darvoza. Bu ham o'sha 2 qavatli holatda. 1.8 liskga 2x2 profillarda andoza ishlayapmiz, arkalik. Shu yer yong'oq darvozamiz bu ham aka. Ustularga gullarini bosiladi. Mana shu holatda ishlangan chaklarda ham chiroyli qilib yopib tashlanadi, shpaylovkalarni qilib. 2 qavatli darvoza mana shu aka. Mana azizlar darvoza. Ko'chadagi darvozani hozirgina mana chornova yasash holati mana shundoq, arkalik. Ko'chada turgan chiroyli yaltirab turgan darvozalar hali kraska qilinmaganda mana shunaqa holatda bo'ladi. Mana shu holatda bo'ladi aka, albatta. Keyin ishlov beriladi, nimadirlar qilinadi va darvoza chiroyli holatga keladi. Mana bunaqa shpaklovka. Shpaklovkalar yangi surtildi aka, qatish jarayoni bu. Shpaklovkalarimiz qurib olsa, keyin o'sha suvda najdaklab, chiroyli qilib, shpritslarni berib, mana shu holatda bo'ladi. Eng qizig'i, bu ham 2 qavatli aka. Mana 1.5 listda bo'lgan ponni. Orqasi tekis mana aka. Orqasi ham 1.5. O'rtasida steklovata bor. Mana shu holatda bo'lyapti aka. Ustiga mana 7 lik karniz yugurtirib bosganmiz. Vibra degan narsamizni ko'pchilik so'raydi. Ko'proq pechat darvozalar vibraga bosiladi. Vibra nima degani? Vibra mana shu narsa aka.
kuyma temirden çıkarıladı. Darvozani kreskasini umrini uzaytiradi bu. Shuni bosilsa suv to'xtab qolmaydi burchakda. Tushib ketaveradi. Shunga mana vibraga bosilgan aka. Keyin ana darvozani taqillashlarini ham kamaytiradi. Ha, ovozi ham yo'qoladi, hamma yo'q. Mana bu ikkinchi xonat aka, ishlanyapti uji, mana tayyorgarlik qilib. Kraskaga shu asosiysi bizning yuzimiz shu kraska aka. Shoshmasdan mana chiroyli qilib tayyorgarlik qilinyapti. Mana shpakulovka. Demak, darvozani tayyorlanish jarayoni mana yasalish jarayoni, shpakulovka qilish holati mana shunaqa bo'ladi. Mana shundoq. Hozir o'sha shpreslarni berilyapti burchaklariga. O'sha bo'layotgan holati. Tushunarli. O'z bitmagan darvozani narxini aytish yaxshi emas. Yaxshi emas, lekin shu darvozaga shunaqa narx belgilaysizlarmi? Ha, belgilaysizlarmi? To'g'ri aka. Bitgandan keyin boshqacha ko'rinadi. Mana shunday. Buni o'sha bitgan holati kraskalari bilan 2 qavat 1.5 ta bo'lyapti. 1 million 300 mingdan bu ham yetib boradi aka. Respublikamizning barcha viloyatlariga. 2 qavat deganda bitta narsani tushunishimiz kerak. Mana asosiysi biz pul rasxod qiladiganimiz listda darvozada aka. Eng qimmati shu list. A bundan 2 qavat ketyaptimi? Avtomatikki narx qimmatlashadi aka. Qimmatlashadi. Keyin misol insonlarga ham oylik to'laysizlar. Ana shunday aka. Orqa oldini bir xil kraska qilinadi. Bir qavat qilib ber shu holatda uka deysa 900 ming chiqadi aka. Mana narxini ko'ryapsiz, uji 500 ming orzonlab ketyapti. Bir qavatlis. Zakasiga qarab imkoniyatlari qarab yasalaveradi. Mavzu kanalining nomini aytsa, sal bosketga qilib berasizlarmi? Xudo xolasa ekan, qo'ldan kelgancha faqat bu videoda emas, telefon qilib, xudo xolasa ancha tushib beramiz akajon. Shundan telefon qildim deb so'rasa, kelishtirib beramiz aka. Tushunarli. Demak, azizlar, biz tashqariga chiqamiz. Xo'p. Nimaga chiqamiz? Boyaga darvozalarni ko'rsatamiz. Mana shu darvozalar xuddi shu sexda chiqayotgan. Do'stlar, jivo holatda bitta nomeringizni aytib qo'ying yana boshqatdan. Nomerimiz aka 99 kodi bilan 514 22 22 aka. WhatsApp, Imo hammasi xudo xolisa bor. Aloqaga bemalol chiqishaveradi. Qo'ldan kelgancha kelishtirib, vaqtini cho'zib yormasdan birinchi o'rinda chiroyli ish qilib yetkazib beramiz aka. Respublikamizning barcha viloyatlariga dastlabki xizmatimiz bor aka. Demak, sizlar mana darvozalarni ko'rdingiz, informatsiyasini hammasini oldik, yetkazdik sizlarga. O'zingizga ma'qul kelgan bo'lsa, agar hali darvoza o'rnatmagan bo'lsangiz yoki darvozangizni yangisiga almashtirmoqchi bo'lsangiz, qo'rqmasdan shu ustadan xohlagan vaqtingizda zakaz berishingiz mumkin. Shuning uchun nomerlarni yozib qo'yganmiz. Biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.